Word yazıq təhlükə vaxtımızda bəzide formula qıstırışqı ihtiyacımız oldu. Bulubmu dərs tayyorlaganda, imtahan sualı çıxarğan vaxtda yoki ilmiy maqolalarni yazgan vaxtida formula qıstırış ihtiyacımız ko'proq bo'ldi. Endi Wordda formula qıstırış uchun tayyor iqtidor ta'minlangan. Biz buningdan foydalanib xohlagan shakldagi formulalarni tekstimizga qistura olamiz, mavjudimizga qistura olamiz. Buni amaliy misollar orqali ko'rib boqaylik. Wordda formula qistirish uchun biz o'xshash yana qistirish tizimligini ishlatamiz. Qistirish tizimligini olsak, buningki eng oxirida bu yerda tanlama deb yozibdi, amaliyotda formula qistirish tizimligi bor. Buningki bu bulungdagi knopkani bassak bir qism tayyor formulalar ko'rsatilgan. Biz yozgan formulaga o'xshaydigan formulalar bo'lsa, bu yerdan bevosita tanlab o'zgartib ishlasak bo'ladi. Yoki bo'lmasa biz bu tanlama, ya'ni formula knopkasini bevosita bassak, bu yerga formula yozadigan bir ramka paydo bo'ldi. Endi biz bu yerga xohlagan shakldagi formulalarni yozsak bo'ldi. Masalan, kesir formulası. Yani biz 2'den 3 deb yazmoqchi olsak, bunu tanladık. Bunun astıga 2 üstüge 3. Yani bir addi kesir yazdık. Elbette bununki biz başka mazmunlarni davamlı qetib işletelaymiz. Yani aldığa bir latincha harf yazaylik. A ko'paytirilgan 2'den 3 olsun. Yoki bo'lmasa biz ko'paytirish belgisini bu yerni qistalsak bo'ldi. Ko'paytirilgan 2'den 3. Hamda buningki keyniga yana boshqa mazmunlarni qistirish bo'ldi. Yani bununla qo'shilgan yani başka bir xil formula, masalan radikal va formula qatayli küp radikal aslında küp yıldızda yoki kvadrat yıldızda deganga o'xshash, yoki bo'lmasa xohlagan darajadagi radikal yazsak bo'ldi. Yani 4. derecelik yıldız astıda 64 deganga o'xshash. Yani biz kerakli bo'lgan boshqa formulalarni buning ichiga yana davomli qistura olamiz. Masalan, trigonometriyalik funksiyalar. Buningdan sinus 2 deganga o'xshash. Bu yerga biz qo'shilgan deylik. Buningga o'xshash biz har xil formulalarni davomli qistura olamiz. Formula qistirishning umumiy usuli shunday. Ya'ni bir formula qistirish ramkasi qurib olamiz. Undan keyin asosli formula shakllarini bu yerni tanlaymiz. Oddiy kasr yoki radikal yoki integral yoki bo'lmasa biz sassiga g'oid yoki bu tirnoq ichiga olinadigan mazmunlar yoki trigonometriyalik funksiyalar yoki bo'lmasa logaritma limit yoki matrisa determinant deganga o'xshash mazmunlarni xohlagancha formatini tanlab uning ichidan buningkiga sonli qiymatlarni to'ldirib bersak bo'ldi. Yani formula qistirish mush xil usulda bo'ldi. Yani alayda belgilarni qistirishga to'g'ri kelsa, yani formulalarni ishlatgan bu yerda bir qism knopka taqsimdan bevosita chiqmaydigan belgilar ta'minlangan. Shularning ichidan masalan cho'ng kichiklik belgisi, har xil amallar, formulalarda ishlatadigan ba'zi belgilar deganga o'xshashlarni bu yerdan tanlab qistirib bersak bo'ldi. Masalan pay deganga o'xshash.